Pitsamiz o'zi, pitsa ja любитель emasman, chunki juda ko'p qilaman pitsa, lekin hozir qornim och. Xamiri Sebebi- булочка bo'libdi-yu, булочка. Привет. Привет. Это мой заказ, скажи. Это мой заказ. Ha? Мама, очень. Kofe damlab oldim o'zimga. Я возле пиццы. Xamirini yumshoq oldim, oqib ketadigan xamir bor, пирожка larni xamiri. Это воды. Чтобы xamirini yumshoq olganim, shuning uchun yumshoq chiqibdi. Булочка ni xamiri bor, shakari pastroq, shakar qo'shaman xamir ichiga ozgina. Вот. Мальчик. А вот кило. Shunaqa qilib maktablarga sotgim keladi. Ha, opa, yaxshi, yaxshi fikr a. Qanaqa chiroyli chiqadi maniki. 10 000 dan sotsam ancha pul bo'ladi. Qimmat tushadi. Мы будем людей дать, и они будут дать нам деньги. И мы будем богаты. Да, erim ruxsat bermaydi ishlashimga, uyda заказ olib tik deydilar. Bir xil заказ larim bo'lmagan paytda qilsa bo'ladi.